بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله حق سبحانه وتعالى بعدد حمد وسنالرمز بولسينكي الله حق عز وجل سيز وبزلرنا مؤمن مسلمان قلب يرد سيز بلن بزجا الله حق سبحانه وتعالى بيك بر وعدنا جنة وعدسن بيرد. Azizler, kolingizge bana bu cennetin kelleti deyip tutup koygenini tasavvur kılıp görgen misiniz? Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam ettiler ki, La ilahe illallah kelimesi bu cennet kellitidir dediler. Demek bana şu cennet kelleti bizim kolumuzda azizler. Ama bana şu kelletini başka kelletler gibi bir kulübünü açmaklık için onun dişleri varlığını, agar u qulubga kalitni tishlari bilan solmasak ochmasligini yaxshi bilamiz. Shunday ekan bizning qo'limizga jannatning kaliti berildi. Ammo endi unga darvoza kalitini ochishlik uchun o'sha kalitda paydo bo'ladigan tishlarini o'zimiz chiqarmoqligimiz kerak. Bu esa ibodat bilan, bu esa qulchilik bilan, bu esa Alloh haq subhanahu va taoloni buyruqlariga itoat qilishlik bilan bo'ladi. Shunday ekan Alloh bizlarga jannatni va'da qildi. Umuman mu'min bandaga azizlar, mana bu savobli ishlarni qilsangiz jannatli bo'lasiz degan ko'p gaplarni gapirgan mu'min banda mana shu jannatga intilish kerak. Jannatga intilish kerak. Jannat bu mu'min musulmonlarning joyidir. Jannatga kirishlik uchun Alloh haq subhanahu va taolo bizlarga bu dunyoda ko'p imkoniyatlarni berib qo'ydi. Lekin ba'zan g'aflatda qolib, mana shu imkoniyatlardan foydalana olmaymiz. Ammo sahobalar azizlar shunday hayot kechirishganki, ularning oldilariga biror bir masalada jannat ko'ndalang bo'lsa, dunyodagi hamma narsani o'sha jannatga almashtira bilardilar. Jumladan rivoyat qilinadiki, payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning davrlarida bir kuni bir yosh yigit, yetim yigit rasulimiz alayhisalomga shikoyat arz qilib kelib qoldilar. Payg'ambarimiz alayhisalomda atroflarida bir qancha ulug' sahobalar, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu, yana boshqa sahoba, Abu Dahdah radhiyallohu anhular o'tirgan edilar. Haligi yetim yigit kelib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, men oila qurmoqchi edim, uylanmoqchi edim. Uylanib, oilam bilan bir farovon, osoyishta turmush qilish maqsadida qo'shnim bilan oramizdagi yerga bir devor urib satr qilmoqchi edim. Toki oilamda men uylangandan keyin ayolim ham erkin harakatda bo'lsin deb devor to'sib to'smoqchi edim. Mana shu devorni urib kelyatsam, o'rtadan bir xurmo daraxti chiqib qoldi. U xurmo daraxti qo'shnimga tegishli edi. Qo'shnimdan iltimos qildim. Mana shu xurmo daraxtingizni menga sotsangiz, uni kesib devorimni davom etkizsam degan edim, qo'shnim unamadi. Men u devorni bo'lmasa, xurmoni bir aylantirib o'tkizib ketib urushga ruxsat bering degan edim, qo'shnim yana unamadi. Bo'lmasa, soting o'sha xurmoni desam, yana unamadi. Xullas, devorni qilishlikka hech ijozat bermayapti. Men juda mushkul holatda qoldim. Yordam bering ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar. Undan tashqari yana bir qancha xurmozori bor ekan, qarang o'sha qo'shnini. Bitta xurmoyga qarab qolgan joyi yo'q. Payg'ambarimiz alayhisalom haliga qo'shnisini chaqirtirib keldilar. Payg'ambarimiz alayhisalom o'sha devorni ro'parasidan xurmo daraxtining chiqib qolgani rostmi dedilar. Ha, shunday. O'sha daraxtni ber bu yigitga kesib olsin-da devorini davom etkizsin dedi. Yo'q dedi haliga odam. Qarang, Rasulimiz alayhisalomga yo'q deyaptilar. Hayron bo'ldilar payg'ambarimiz alayhisalom. Bo'lmasa devorni o'sha xurmoda aylantirib urib ketishga ruxsat ber dedilar. Uni ham qilmayman dedi. Bo'lmasa xurmoyini sot dedilar. Sot bo'lmasa kesib qo'yasin. Yo'q, sotmayman ham. Bermayman ham, devor ham qilgizmayman dedi. Mana bu qaysarlikni qarang, mana bu baxillikni qarang, mana bu dunyoga bo'lgan muhabbatini qarang-a. Agar insonda qalbiga dunyo muhabbati joylansa, hatto payg'ambarimiz alayhisalomda ham aytganini qaytarar ekan. Shunda rasulimiz alayhisalom bir gap aytdilar. Qani edi mana shu gapni bizga aytganda edi. Qani edi o'shindek baxt bizlarga nasib qilganda edi deymiz. Haliga baxil odamni chaqirdilar, "Bu yoqqa kel" dedilar. Agar hozir shu xurmoni mana shu yigitga bersang, men senga jannatdan bitta xurmo daraxtini va'da qilaman dedi. Bu degani sen jannatga kirasan. Jannatda sen uchun bitta xurmo daraxti bo'ladi. Jannat xurmo daraxtining soyalari o'zi inson yugurib nihoyasiga yetolmaydigan darajada da azizlar.
Cennette sizlik üçün bitti mahsus darahını buluşluge. Kandegen bak, lekin unamadı. Yok dedi, kereymez dedi. Hamma hayratlanıp gitti. Şu payet, Abu Dahdah radıyallahu anhu degen sahaba oranından turdular. Aytganimdek sahabalar cennet işi çıkıp kalgende, ondan unumlik faydalanardılar. Resulümüz aleyhisselam da aldılar ki barib, ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, ruhsat berin, gapirsam dediler, gapir dediler. Mana şu hurmoni men hozir bu odamdan sotib olib, bu yigitga hadiya qilib bersam, o'sha jannatdagi hurmoni menga berasizmi dedilar. Agar shunday qilsang, o'sha jannatdagi hurmoni senga Allohdan so'rab beraman dedilar. Bu imkoniyat edi azizlar. Abu Dahdah haligi odamni oldiga bordi. Nima deb o'ylaysiz? U badbaxt odam, baxtsiz odam edi. Unda u dunyoga bo'lgan harislik nihoyatda kuchli edi. Abu Dahdah uni oldiga borib, senga 7 ta tuya beraman, yoki mana shuncha tillo beraman desa, albatta u xurmo daraxtini berardi. Lekin Abu Dahdah savdolashgani yuragi betlamadi. Chunki un bilan savdolashadigan narsa yo'q ediki, jannat edi. Uni oldiga kelib, "Meni taniysanmi?" dedilar. "Ha, taniyman." "Meni xurmozorini qanaqaligini bilasanmi?" dedi. Abu Dahdah radhiyallohu anhu xurmozori eng mashhur xurmozoridan. Eng xurmosi ko'p va eng qimmat ajib bir xurmo navodan edi. "Ha, bilaman, Abu Dahdahning xurmozorini bilmaydigan bormi?" dedi haligi. "O'sha bog'ning ichida meni qasrim, bog'im hamda suvi shirin bo'lgan qudug'im borligini." "Ha, bilaman," dedi. "Menga qara," dedi Abu Dahdah radhiyallohu anhu. "O'sha bog'im, o'sha saroyim, qasrim, qudug'im, hamma narsamni o'sha bitta xurmoyinga almashtirasanmi?" dedilar. Qarang, savdolashmadilar ham. Bori butuni beryaptilar. Bori butuni, bog'imi, qasrimi, o'sha yerdagi qudug'imi, hamma narsamni senga beraman. O'sha bitta xurmoyinga almashtirasanmi?" dedilar. Savdolashmadi ham. Haligi ham, "Ha, almashtiraman," dedi. "Ol bo'lmasa," dedi. "O'sha xurmozorim, qasr u binolarim, ichidagi qudug'im, hammasi senga bo'lsin," dedi. Almashtirib yubordi. So'ng burilib Rasulimiz alayhissalotu vasallam oldilariga keldi. Hali yigitga qarab, "Abu Dahdah, ol o'sha xurmo senga hadiya bo'ldi. Kesib devoringni davom et," dedi-da payg'ambarimiz alayhissalomga o'girib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, endi haliga jannatdagi xurmoni olib berasizmi?" dedilar. Rasulimiz, "Yo'q," dedilar. "Ya Abu Dahdah radhiyallohu anhu, ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, axir o'zingiz aytdingiz-ku." Rasulimiz alayhissalom, "Sen shunday karamlik ko'rsatdingki, shunday bir ajib sahovat ko'rsatdingki, men senga Allohdan xurmozor so'rab beraman," dedilar. Endi bu azizlar, Abu Dahdah ko'rib turibdi-da, o'sha joyda mo'jiza, Rasulimiz alayhissalomning va'dalaridan uni foydalandi, tabiiy deyotgan bo'lsangiz, Abu Dahdahning uyida Ummu Dahdah degan ayoli ham bor edi. Bola chaqasi bor edi. Abu Dahdah uyga qaytdilar. Eshikdagidan ichkariga kirmasdan, "Ey Ummu Dahdah, bola chaqingni olib chiq, bu xurmozorni sotib yubordim," dedi. Ichkaridan ayoli, "Boshqa ayollar kabi bola chaqasi bor, rohat farog'atda turibdi, salqin joylar, shirin quduqdagi suvlar. Ey, nima qildingiz? Qayoqqa sotasiz? Nimaga sotasiz? Men nima qilaman?" deyish o'rniga hayratlanib, "Kimga sotdingiz? Nimaga sotdingiz?" dedi. "Chiq, xurmozorni bo'shat, Ummu Dahdah, bola chaqingni olib chiq, jannatdagi xurmoga almashtirdim," dedi. Ayol yig'lab to'polon qilish o'rniga, "Hayotingizda qilgan eng yaxshi tijoratingiz shu bo'libdi," dedilar. So'ng bolalarini, "Yuringlar bolalar, bu bog' endi bizniki emas," deb olib chiqib ketayotdilar. Kirdi kichkina bolasi yerdan bu xurmoni olib yeb qoldi. Ummu Dahdah yugurib keldi-da bolasini qo'lidan olib, "Bolam, bu xurmo endi bizniki emas," deb yerga tashladi-da bolalarini yetalab olib chiqib ketdi. Azizlar, bu Abu Dahdah, Ummu Dahdah singari sahobalar mana bu jannat deganda bunga intilgan. Bizda ham azizlar, mana shunday jannatga va'da qilingan juda ko'p Rasulimiz alayhissalomda hadislar bor. Mana shunday ishlardan bittasi, agar birorta kishi bilan sen tortishib turgan bo'lsang, o'zing haqligingni bilib turgan bo'lsang ham, sen un bilan tortishib urushishlikdan o'zingni to'xtatsang, senga jannatni va'da qilaman degan ma'nodagi payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning va'dalari bor. Jannatni markazidan o'rtasidan bir joyda va'da qilganlar. Mana bunday qilib ham jannatga kirsa bo'ladi azizlar. Bundan tashqari yana qancha va'dalar bor. Ota-onani rozi qilishlik, onani rozi qilishlik bilan jannatga kirish imkoniyatlari bor. Bu imkoniyatlarni qo'ldan boy bermaslik kerak. Alloh hammamizni sahobalar kabi jannatni sevuvchilardan qilsin.